Assalomu alaykum. Siz va yaqinlaringiz uchun betakror sovg'amizni taklif qilamiz. Ushbu naborimizda Qur'on kitobi, mushk, anbar, zamzam suvi, avtomobil uchun Qur'on kitobcha, 99 talik xushbo'y tasbih, 33 talik toshli tasbih, elektron tasbih, yumshoq joy namoz. Farzandini o'qitayotgan ota-onalar uchun ajoyib xushxabar. Ushbu xabarlarni tezkor muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Talabalarning kontraktni to'lash muddati uzaytirildi. O'zbekistonda oliy ta'lim muassasalari talabalari uchun to'lov kontrakt shartnomasini to'lash muddati uzaytirildi. Bu haqda Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi ma'lum qildi.